aleykum. Hurmatli Büyük Tabiplar tarmog'ining a'zolari, tabobat muxlislari, zamondoshlar. Men Nodirjon Abdusamad o'g'li Nodir Alimov, lor jarrohi. Xabaringiz bor. Yaqindagina Büyük Alloma Alixon To'ra Sog'uniy hazratlarining Shifoul Ilal asarlari nashrdan chiqdi. Shu munosabat bilan shu asar to'g'risida turkum video lavhalar tayyorlaganmiz. Shular qatorida demak kitobni yozilish tarixi to'g'risida hozir gapirmoqdamiz. Hozir biz Büyük Alloma Alixon To'ra Sog'uniy rahmatullohi alayhining tabobat bo'yicha eng peshqadam shogirdlari bo'lmiş. O'zlarini aytishlariga qaraganda 7-chi o'g'limsan deb fotiha bergan shogirdlari doktor Abdulloh Boboyev boy bu hoji o'g'lining xonadonlaridamiz. Bu xonadon Nazarbek mahallasida joylashgan. Mana shu xonadonda biz juda ham ko'p mehmonda bo'lganmiz. Bu zotdan ko'p ilm olganmiz. Duoi fotihalarini, nasihatlarini, tanbehlarini, hayotiy ko'rsatmalarini ko'p olganmiz. Qo'ldan kelgancha amal qilib bormoqdamiz. Tabarrukan shu zotni tarixga qosillar deb mana tashrif buyurdik va Shifoul Ilal asarini dunyoga kelishi to'g'risida qisqacha gaplashmoqchimiz. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Umringizdan baraka top. Xudo omadingizni bersin. Ishlaringiz rivoj bersin xudo. Amin. Ustoz 1924-yilda kuz vaqtida Sharqiy Turkistonda G'uljida tug'ilganlar. Ustoz bilan ustozni, demak, ustoz Alixon To'ra Sog'uniyni bevosita ko'rganlar. Bu zot Alixon To'ra Sog'uniyga shogird bo'lsalar, biz bu kishiga shogirdmiz. Shuning uchun qaysidir ma'noda Alixon To'ramga nabira shogirdmiz desak, qaysidir ma'noda haqqimiz bor. Xabaringiz bor, kitob 1937-yil G'ulja shahridan yuqorida Kunas tog'larida Qo'y Oshur degan joyda yozilgan. Va kitob 2004-yilda mana bu kichkina kitobcha holatida chiqqandi oxirgi marta. Ustoz bilan demak 2016-yili kuz oylarida mana shu xonadonga kelib tashrif buyurib, ustoz shogird tutinib tanishgan bo'ldik. Ustoz bizga ko'p nasihatlar qildilar. Alixon To'ramda bu kishim demak Mezonul Tib, Tibbi Akbar kitoblarini o'qiganlar, hozir aytib beradilar. Xo'p, demak, o'shanda biz endi nima kitob o'qiymiz, ustoz, sizdan qaysi kitob bo'yicha ta'lim olamiz deganda Shifoul Ilalni o'qishga kelishib oldik va 7 ta dars qilib, ustoz, unda ukamiz, inimiz Mohirjon hozir magistraturaga tayinlanishlari munosabati bilan bu uchrashuvimizda ishtirok eta olmay qoldilar. Ular ham shu darsda ishtirok etganlar. 7 ta dars qilib, mana shu kitobchadan aynan shu nusxasidan tabarrukan olib qo'yganman. Shu nusxani biz o'qib berib turganmiz. Ustoz, uning ichidagi uyg'urcha, qirg'izcha, qozoqcha, qadimiy turkiy so'zlar, xitoy so'zlarini zamonaviy o'zbek tiliga sharh qilib, g'ijjalab, chaynab degandek hammasini tushuntirib berdilar va biz uni yozib oldik va xabaringiz bor, mana bu holatga keldi. 2019-yil avgustda turibmiz hozir, 23-avgustda mana bu holatda chiqdi kitob. Ustoz, bu kitob chiqqani bilan sizni muborakbod etamiz. Rahmat. Tashakkur. Qo'lingizga topshiramiz. Marhamat. Xudo xolisa. Shabaning kitob. Shu endi shu kitobni yozilishi, sharh qilib berishlaringiz to'g'risida va o'quvchilarimizga tavsiyalaringizni bersangiz. Endi bu kitob aslida G'ulja shahridan o'sha Kunas
nohiyadagi joyda yozilgan. G'uzdada bu kitob anaqa bo'lmagan. Matbaada bosilmagan. Mana buni matbaaga bosib, buni xalqimizning foydalanishi uchun, foydalanish uchun o'zbek tilida, demak Toshkentda mana nashr qilib chiqarildi. Bundan juda ko'p odamlar umid qilamiz, juda ko'p odamlar foyda olib, manfaat olib, kasallarni davolashda ba'zi bir kasallarni davolashda bundan foydalandi. Amin. Endi bu davolar ko'pincha fors tilida bo'lgan. Ham anaqa uyg'ur tilida. Chunki ustoz uyg'ur tilida ko'proq uyg'urcha aralashganligi uchun buni Nazirjon kelib bu yerda uyg'urcha so'zlarni o'zbekchaga ag'darib, demak davolar shifoyilar kitobini demak nashrga tayyorlab, mana nashriyotdan chiqdi. Umid qilamiz, juda ko'pchilik odamlar bu kitobdan foydalanib o'zini kasalliklarini davolanishiga yordam beradi deb umid qilamiz. Amin. Rahmat ustoz. Shunga endi shu kitobga bir duo qilsalar, dunyo yuzini ko'rib, qiyomatgacha boradigan ilmlardan bo'lsin. Amin. Alloh taolo o'zining kalami qudrati bilan demak bu kitobning dunyoga kelishiga sababchi alhamdulillah ustozimiz alhamdulillah sog'ona hazratlarininki ijtihodi va ko'p qilgan mashaqqatli mehnatlar natijasida maydon kelgan. Endi bundan to davr qiyomatga qadar avlodlarimiz, farzandlarimiz, avlodlarimiz va boshqalar hammasi albatta foydalanib o'zlariga shifo topadilar degan umiddamiz. Shuning uchun bu kitob abadiy dunyoda qoladi. Avlodlar hammasi foydalanib ustoz Alhamdulillah, rahmatlar aytib, xotiralab, duolar qilib, u kishining yotgan joylarini jannatul naim, jannatul firdavsga munavvar bo'lishiga, bo'lishini Allohdan so'raydi. Biz ham shu qatorda ustozimizning yotgan joylarini Alloh rahmatiga olsin, qabrlari pir, pir, pir nur bo'lsin. Shunda Allohdan so'rab qolamiz. Buni o'quvchilarga albatta ko'p manfaatlar yetadi va manfaat oladi va o'zi davolanadi deb umid qilamiz. Robbana. Alloh. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rahmat. Rahmat. Mana. Hurmatli do'stlar, mana shunday duolar bilan bugungi suhbatimizni yakunlaymiz. Hammangizga sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik, xonadoningizga fayz va baraka tilagan holatda suhbatimizni shu joyda yakunlaymiz. Keyingi video lavhalar bilan uchrashguncha xayr deb qolamiz. Rahmat ustoz.